Tası. Onası o'sha Jizzax ot zavodida, hozir ham o'sha zavodda saqlanyapti. Agar bor bo'lsa, eski o'sha Jizzax ot zavodini nasl-nasabiga taalluqli bo'lgan onasi o'zimizning eski biyalardan, Qorabayir biyalardan. Otasi endi chempion ot edi. Endi bu ot, bu toyini men katta ot bo'ladi demayman. Menimcha shu o'ssa yana 5-6 santimetrdan nima deysan? 5-6 santimetr o'sadi, endi oldiga ishlaydigan ot bo'ladi. Hozir gigant otlardek bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Xulobiddin o'z YouTube kanalini ot ishqibozlari. Mana bugun xudo xolasa Payariq, Samarqand viloyati Payariq tumanida akalarimizda ot sotilyapti ekan, olma akamizda. Bu toyimiz haqida hozir qisqacha ma'lumot beramiz. Bu toyimiz Sirdaryo Malikdan Jahongir Hoji akamizdan chiqqan Sidoyda bolalari. Akamiz olgan, prosta hozir срочно pul kerak bo'lib qolganidan sotilyapti. Hozir akamiz o'zi ham hozir qisqacha ma'lumot beradi. Gap isboti bilan deydi. Jahongir Hoji akadan chiqqan toyimiz o'tgan safar unga ham bir ancha vaqt bo'ldi. Ot sotamiz deganda mana shu toylarni ko'rsatib o'tgan. Uni ham qo'yib berib o'tib ketaman mana videoda ko'rasizlar. Bunisi o'sha mashhur Sidoyning bolasi. Olmaliqdan Akrom degan birodarimiz choptirganda limon bilan bu ikkalasi bitta insonni otlar edi, uni otasi. Onasi o'sha Jizzax ot zavodida, hozir ham o'sha zavodda saqlanyapti. Agar bor bo'lsa, eski o'sha Jizzax ot zavodini nasl-nasabiga taalluqli bo'lgan onasi o'zimizning eski biyalardan, Qorabayir biyalardan. Otasi endi chempion ot edi. Endi bu ot, bu toyini men katta ot bo'ladi demayman. Menimcha shu o'ssa yana 5-6 santimetrdan nima deysan? 5-6 santimetr o'sadi, endi oldiga ishlaydigan ot bo'ladi. Hozir gigant otlardek bo'lmaydi. Assalomu alaykum Ilhom aka, yaxshimisiz? Bir qisqacha ma'lumot berib o'tib ketsangiz obunachilarimizga. Bilan bor, assalomu alaykum hammaga, obunachilaringizga, o'zingizga, oilaviy. Xudo xolasa bu toyimiz Jizzax ko'zotdan chiqqan o'zi aslida. Akrom aka degan Olmaliqdan Sidoy degan ot choptirgan o'shani bolasi xudo xolasa. Otasi bilan kopiya. Bu toy Jahongir Hoji akamga o'tgan. Zot olish uchun Jahongir Hoji akamdan bizga o'tdi xudo xolasa. Xudo xolasa bir azgina bir zarurlikka sotilyapti. O'zi sotiladigan toy ham emas, ot ham emas. Xudo xolasa ot bo'lsa yaxshi ot bo'ladigan ot. Vijdonli, yuvosh, har taraflama, libboy taraflama bilan bunday qilib qarasa ham, libboy joyini ko'tarsa ham tak. Mana ot qoqilmagan hali umuman, taqib ko'rmagan. Xudo xolasa 3 ga to'ldi mana tishlari, xudo xolasa tushunadiganlarga. Mana tishlarini ham ko'rsatyapti. O'zi otga tushunuvchilar bor, ko'ruvchilar ko'rsa o'zi xudo xolasa yuvoshligi yuvosh. Tez, juda ham tez. Mingilik bo'lgan-a? Mingilik bo'lgan-a bu? Ha, mingilik bo'lgan. Buni ham ko'rsatamiz hozir. Egasiz bo'lsa ham bir minut ko'rsatamiz. Egar qo'ygani yo'q. O'tgan safar ham shu videosini chiqarganimizda akalar mana ko'rib o'tdilaringiz, tamg'alari bor. 2019 toyi, xudo xolasa. Hozirda shosh. Azgina zaruriyat bo'lib, majburlikdan. Olma aka, bu narxini ham bir qisqacha endi aytib o'tmasangiz bo'lmaydi, chunki qiziqda obunachilarga hammasi. Nima deymiz? 4200 deyapmiz, endi gaplashamiz qolganini. Telefon qilsa keladi, ko'radi. Qiladigan narsa-ku. Avvalambor, xudo xolasa kimga nasib qilgan bo'lsa, xudo xolasa pul o'zi bilan ketadi. Toyga gap yo'q, har taraflama. Xudo xolasa xursand qiladi. Endi hozir odam-odamga garantiya berilmayapti, lekin vijdoni toza ot, xudo xolasa. Otganda ham yaxshi ot bo'ladi. Ko'rsatib o'tyapmiz, do'stlar. Bo'ylari 1.60 ga yaqin, 1.60 lar chiqadi, xudo xolasa. 1.60 mana. Ustilari yaxshi. Mingilik bo'lgan. Xolasalaringiz hozir mindirib ham ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Mana olma akamiz mindirib ko'rsatyapti. Bir haydab ko'ring, baribir ko'rsatib o'tamiz. Mana. Yaxshi. Yuvosh. Aytganini qiladi mana. Ko'ryapsizlar, shu videoda ko'rinib turgan shu otimiz 4200 ga narxlanyapti. Qolganini kelasizlar. Shu yerda Olma akam bilan birgalikda savdosini qilib, xudo xolasa olib kelgan. 2 yoshligida Jahongir Hoji akamdan kelgan. Xudo xolasa 3 ga to'ldi nasib. Endi unaqa tarbiya qilib, tarbiya qilmaganmiz, o'zini vijdoni bilan hozir mana shu narsasi. O'zini anaqasi bilan bu. Bolalarga ham yuvosh, bolalar ham bemalol minsa bo'ladi. Mana egar qo'ymasa ham minib ko'rsatib beryapmiz. Mingilik bo'lgan. Mana minib sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib beraman. Hamma yog'i butun. Hech qanday bir aybi yo'q. Aybi yo'q.
Yiyişe gap yok. 99'lik. 866, 22, 22. Şu ekranda ko'rintirgan nomerlarga olmakimga telefon qilib, bog'lanasiz, mana shu to'y. Ma'qul bo'lsa, bemalol kelib olib ketaverasiz harakalar. Nasib bo'lsa, vijdon toza ot. Ot qilamiz desa ham, ot qilamiz degan odamga yaxshi. Bemalol hamma joyini ishlab, bemalol. Mana, yuvoshligi. Mana orqa oyoqlarni ko'tarishi. Mana. Hali taqa ko'rmagan. Taqa ko'rmagan mana. Radnoy o'zi. Manzil Samarqand viloyati, Payariq tumani. Sarbozor mahalla, eski Karl Marx degan. Aha. Mana shu joyga. Qolganini telefonda so'rab, lokatsiya bilan kelaverasiz, tashab beradi akamni o'zi. Deb beryapmiz. Chunki hozir ot ishqibozlari juda ko'p. Men o'zimga ham aloqa chiqadi, agar yaxshi otlar bo'lsa, xilolim. Bizga tashab bering yoki bir ko'rsatib o'ting deganlaringiz uchun mana sizlarga olmakam aytgan toy ko'rsatib o'tyapmiz. Telefon qilasizlar, bog'lanasizlar. Aql bo'lsa olib ketasiz. Hammalaringizga rahmat. Telefon qilishlaringiz mumkin, bog'lanishlaringiz mumkin akam bilan. Rossiyada yurgan barcha hamyurtlarimiz diqqatiga. Rossiyaning Moskva shahrida hujjat bilan bog'liq barcha muammolaringizni tez, arzon va oson yo'l bilan hal qilishingiz mumkin. Registratsiya, patent, umumiy qilib aytganda barcha dokument, ya'ni hujjatingiz bilan bog'liq bo'lgan masalalarni hal qilamiz. Ishonchli, tez, arzon va qulay. Mo'ljal Proletarskaya metrosi. Batafsil ma'lumotlarni ushbu raqamlarimiz orqali bilib olishingiz mumkin.